Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Hammalaringga juma ayyom muborak bo'lsin. Matiz mashinamizga to'rtta al sezon ballonlarimizdan chiroyli qilib qo'yib berdik. Al sezon 165 ga 70 13 Avation sifatli bo'lgan ballonimizdan chiroyli qilib qo'yib berdik. Ko'rishlaring mumkin. Ballonimiz to'rtta yo'lli, barcha faslga moslashgan, chiroyli ishlari, chiroyli narxlarda sifatli qilib ishlarini bitkazib berdik. Kelaverasizlar, akalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ishlarimiz davom etyapti. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahrida joylashgan. Yangi desalaring yangi, рабочий desalaring рабочий ballonlarimiz bor. Ish vaqtimiz 8 dan 8 gacha, bemalol kelaverasizlar. Chiroyli qilib, arzon narxlarda ishlaringni bitkazib beramiz. Рабочий ballonlar ham bor, mana 13 размер da Goforum. Kelaverasizlar, akalar, ukalar.